Ona sizdan sir tutgan 8ta narsa. Siz ularni juda ham ko'p yig'latgansiz. Ular sizni uxlayotgan paytingiz juda ham ko'p marotaba kuzatganlar. Ular sizni 9 oydan ko'proq ko'tarib yurganlar. Ular sizni doim qo'rquv va xavotirda yashaganlar. Ular sizni har doim birinchi o'ringa qo'yganlar. Har safar siz yig'laganingizda ularni yuraklari 1000 barobar ko'proq ezilgan. Bir paytlar o'sha shirinlikni ular ham yegilari kelgan. Har safar ulardan xabar olganingizda ular o'zlarini dunyodagi eng baxtli inson deb his qilganlar.